Америка манзаралары дастурының бүгінгі соныды. Өзбекистан президент сайлаулары арафасыда. Халқ нымай істайды. Микрокредит ва Марказий Осиода кәмбағаллікке қаршы күрәш. Биологик вируслар азық-ауқат санаатыны іштен чықаршы мүмкін. Bu va boshqa dolzarb siyosiy, ijtimoiy mavzular tafsiloti bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Haftalik dasturimiz yana huzuringizda. O'zbekiston prezident saylovlariga tayyorgarlik ko'rmoqda. Nomzodini olg'a surmoqchi bo'layotgan parlamentdagi biror partiyaga kirmaydigan fuqarolar ularga e'tibor berilmayotganidan shikoyat qilmoqda. Vaziyatni chetdan turib kuzatayotgan mutaxassislar nazarida saylov qonunan hamma uchun ochiq bo'lishi lozim. Nomzodlar kimlar bo'lishi haqida taxminlar ham bir dunyo. Xalqaro hamjamiyat shu paytgacha Markaziy Osiyoda biror bir rahbarning erkin va adolatli saylov asosida saylanganiga guvoh bo'lmagan. Qozog'istonda 18 yillik rahbar Nursulton Nazarboyev qonunan istaganicha prezidentlikka o'z nomzodini qo'yishi mumkin. G'arb nazarida Qirg'iziston mintaqadagi eng erkin davlat bo'lsa-da diktaturani ag'dargan yangi tuzum hali ham siyosiy kelishmovchiliklar girdobida. Tojikistonda 15 yildan beri hukmron Imomali Rahmon o'tgan yilgi saylov natijasida mamlakatni 2013 yilgacha boshqarish vakolatini olgan. Turkmanistonda Saparmurod Niyozov abadiy rahbar edi. O'tgan yil olamdan o'tib Qurbon Guliberdi Muhammedov yangi prezident etib tayinlandi. Jamiyat erkinlashadi degan katta umidlar bog'langan, biroq o'zgarishlar juda sust. O'zbekistonda Islom Karimov 18 yillik rahbar hokimiyatdagi kunlari qonunga muvofiq o'z nihoyasiga yetayotgani haqida og'iz ochmaydi. Shu jumladan Markaziy saylov komissiyasi va O'zbekiston ommaviy axborot vositalari ham ko'pchilik saylov umid uyg'otayotganini, biroq siyosat erkin tahlil qilinmayotgani va saylov haqida aniq va xolis ma'lumotlar yetishmasligidan noliydi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari jon kuyar rahbarga ega bo'lishga haqli deyiladi Amerika ovoziga bir tinglovchi tomonidan yo'llangan maktubda. Yana bir tinglovchi esa O'zbekistonda erkin va ochiq saylovlar o'tkazish vaqti yetgani, xalq o'z kelajagini haqqoniy ravishda belgilashni istashini aytadi. But the law also says that Shubhasiz, deydi O'zbekistondagi vaziyatni keskin deb hisoblovchi tashkilot vakili Jon Grinvold. Respublikada xalq hayoti yaxshilanishini, saylov bunga zamin yaratishini istaydi. Janob Grinvold xalqaro buhronlar bo'yicha tashkilot vitse-prezidenti. Har qanday davlat tizimi siyosiy o'zgarishlarga yo'l ochishi lozim. Siz demokratik jamiyatmisiz yoki bir kishi qaror qiladigan davlatmi? O'zgarishsiz hech narsa bo'lmaydi. O'zbekistonda hukmron tizimni afsuski demokratik deya olmaymiz. Har qanday o'zgarishga yo'q deydigan tizim. Siyosiy inqirozlarning oldini olishni maqsad qilgan tashkilot vakili tashqi dunyo O'zbekistonda hech narsani o'zgartira olmaydi dedi. O'zgarish tashabbusi jamiyatning o'zidan chiqishi lozim dedi Jon Grinvold. O'zbekiston rahbariyati kelajak porloq bo'lsin desa, o'zgarish normal hol ekanini anglashi lozim. Bugun hokimiyatni qo'ldan berishni xohlamasangiz, xalqning va davlatchilikning ertangi kuni nima bo'ladi? Demokratiya xalq saylagan, xalq uchun xizmat qiladigan va xalq nazorati ostida ishlaydigan tuzum. Demokratiya siyosiy raqobat va musobaqasiz kechmasligi ham ma'lum. O'zbekiston Oliy Majlisidagi 5 partiyaning hech biri Islom Karimov siyosatiga qarshi chiqmagan. Siyosatdonlar nazarida mamlakat muxolifat degan tushuncha yoki tan olinmagan muxolifat haqida yaxshi bilmaydi. Anthony Boyer IFES saylov tizimlari bo'yicha xalqaro jamg'arma degan tashkilot vakili. Saylov adolatli o'tishini ta'minlamoqchi bo'lsangiz, birinchidan siyosiy raqobatga yo'l ochasiz. Ikkinchidan xalqning siyosiy partiya va harakatlar hamda ularning mafkurasi haqida bilishini ta'minlaysiz. Demak, matbuot erkin bo'lishi shart. Uchinchidan saylovchi bilimini oshirish kerak. Fikrimizcha O'zbekistonda saylovchi tizimni, konstitutsiyani yaxshi tushunmaydi. Prezidentlik muddati qachon tugaydi? Saylov kampaniyasi nima? Nomzodlar qachon targ'ibotni boshlaydi? Bularni tushunish o'zbekistonliklar uchun juda qiyin kechyapti. O'zbekistonda huquq faollaridan bir nechasi nomzodlikka intilmoqda. Hukumatning ashaddiy tanqidchilari bo'lgani bois ro'yxatdan o'tish o'tmasligi noma'lum. Abdulla Tojiboy o'g'li
Jahongir Shosalimov, Akbar Aliyev, mahalliy matbuot ularni yoritmaydi. Hukumatga o'qmaydigan shaxslar prezidentlik uchun o'z nomzodini qo'ymoqchi bo'lsa, nima qila oladi? Tizim siyosiy raqobatni ko'tara oladimi? Shunga bog'liq. Saylovlar va muxolifat haqida ma'lumotlar juda kamligi va jamoatchilik fikri juda cheklanganini hisobga olsak, hozirgi vaziyatda biror narsa deyish qiyin. O'zgarishlar qaltis jarayon deya ogohlantirayotganlar ham talaygina. O'zbekiston mintaqadagi eng katta va eng murakkab jamiyat dedi amerikalik tahlilchi. Markaziy Osiyo siyosati bilan uzoq yillardan beri tanish Shon Roberts. Siyosiy maydon kengaymas ekan, siyosiy jarayonlar oydinlashmas ekan, hokimiyat uchun kurash boradi. Rahbariyat yangilanganda yoki yangilanayotgan paytda beqarorlik vujudga kelishi tabiiy. Tahlilchilar nazarida O'zbekistonda odamlar o'zgarishni beqarorlik deb biladi va undan cho'chiydi. Hokimiyatda kim bo'lishidan qat'iy nazar tinchlik, farovonlik bo'lsin deb so'rayotganlar ko'pchilik. Saylov kuni dedi biz bilan suhbatda bo'lgan mutaxassislar va sharhlovchilar. Nomzodlarga ana shu omma ovoz beradi. Biz saylovlar haqida sizning mulohazalaringizni ham kutib qolamiz. Maktublarni o'zbek elektron pochta belgisi voanews.com ga yo'llang yoki internetda amerika ovozi.com ga kirib, maxsus sahifada o'z fikringizni qoldiring.